Payg'ambar alayhissalom Merojda Alloh taolo bilan Qoba Qavsayn suhbatlashdi dedi. Qoba Qavsayn nima degani? 2 kamon miqdori degani. Endi bu yerda masofa nazarda tutilmaydi. Siz shunday tasavvur qilingki, shunchalik yaqin edi Alloh bilan demoqchi. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, At-tahiyyatu lillahi va salavatu va toyibat dedilar. Allohga hamd sanolar, tahiyotlar bo'lsin, salovatlar bo'lsin. Nimaki yaxshi bo'lsa hammasi Allohga. O'zi hamma narsa Allohga dedilar payg'ambarlar. Lekin bunaqa chiroyli hamdni, bunaqa chiroyli suhbatni boshqa hech kim qila olmaydi. Nima deydi? Alloh bilan suhbatlash nasib qilsa, nima deysiz? Qotib qolasizmi yo'qmi? Shunaqa gapirdilar payg'ambarlar alayhisalom. Alloh taolo javob berdi. Assalomu alayka ayyuhan nabiyyu va rahmatullohi va barakatuh. Sizga salomatlik bo'lsin ey payg'ambar. Allohning rahmati bo'lsin, Allohning barakasi bo'lsin. Allohning javobi bu. Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambar alayhisalom nima dedilar? Assalomu alayna va ala ibadallohis solihin. Ey Robbim, men o'zimizning nomimizdan salom aytaman. Ortimdan keladigan solih bandalar nomidan salom aytaman senga. Bir aytganda bir ona emizikli bolasini qanchalik ardoqlaydi deydi-da. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda aytadi so'follar bo'lamiz. 1000 unday onadan afzal degan. 1000 o'shanday onadan afzal Muhammad alayhisalom. Ummatini yaxshi ko'rishligi mana 1000 barobar ziyod. Shu mana emizikli bolasini ona qanday ardoqlaydi? 1000 barobar. Xudo bilan suhbatlash nasib qildi. Siz bilan men ismimizni aytyapsiz. Namozni zikrlarini shunday berilib aytingki, har bir harfini tangida Ja'far Sodiq bobomiz aytganlaridek 1000 dengiz bor. 1000 ma'no dengizi bor, 1000 hikmat dengizi bor. Jabroil farishta aytdi deydi shu yerda. Jabroil farishtaning tili kalimaga kelmayapti. Uzoqda Sidratul Muntahon tagida qolgan. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu deyordi deydi. Ikkoviga ham tan berdi. Allohga ham va uning rasuliga. Alloh taolo aytgan: Astagfiru billahi minash shaytonir rojim. Inna a'toynakal kavsar. Ha? Sizga havzi kavsarni ixtiyori sizda deyapti. Nima daraja bu? Tushunyapsizlarmi? Nima u? Nima degani? Yana bormi birontasi? Xudo yaratgan mahluqotlarning ichida nima bor yana? Payg'ambar alayhisalom yaqiniga, changiga yaqin keladigan bironta Xudoning mahluqi bormi? Arshmi, kursiymi, nima bor? Qalammi? Jabroil farishtami? 1000 Jabroil barobar bo'ladimi? Qanaqa odam bu ummatimiz? Qanaqa xayolda yashab yuribmiz biz o'zi? Qanaqa xayol bilan 2 rakat namoz o'qiyapmiz? Qanchalik nodonmiz desam toshbo'ron qilmaylar. Manidek aziz, manidek aqlli, manidek pokdomon avliyo odamni nodon deding deb turib meni toshbo'ron qilib yubormang yana. Nodonligimiz bor. Alloh Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taologa salom aytganidagi men Robbim o'zimning nomimdan, sahobalarim nomidan va mendan ortimdan keladigan qiyomatgacha keladigan ummatimning nomidan salom aytdim senga dedimi? O'sha safga qo'shsin ilohim. Boshqa armonimiz yo'q. Agar attahiyotni yurakdan o'qisak o'zimizga salovat aytgan bo'lar ekanmiz. Bildingizmi? Alloh bizani ota-onalarimizni mehribonchilik qilib katta qilgan. Ularni ota-onalarini o'zining rahmatiga olgan bo'lsin. Gunohlarini mag'firat qilsin. Hammamizning gunohimizni mag'firat qilsin. Dunyo va oxirat ishlarimizga rivoj bersin. Gunohlarimizni kechirsin. Va sallallohu Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi robbil alamin. Bi rahmatika ya arhamar rohim.